Tiriklar bor o'likdaydir, o'liklar bor tirikdaydir. Kunzapam rahmatli mani bolam derdilar. Sobir dodam mana shu qachon kelsam o'zlari yeb turgan bo'lsalar ham somsa qolmagan bo'lsa, bolam keldi deb menga berardilar yarmini. Mana Xudoga shukur, avloddan avlodga o'tib, Aziz akam, Nargiz opam, Mahfuza opam mana Said davom ettirishyapti. Xudo xohlasa, azizlar, bu somsani o'zinglar bilasizlar. Kelib bitta tatib ketishinglar albatta biz ravo ko'ramiz. Nimaga somsani zo'ri haqiqatdan. Iyun qilganmiz okamga, xudo xohlasa. Alohida yopib berdi akam. Do'stlar, somsa. Kelsanglar, xudo xohlasa, sizlarga ham shunaqa qilib beraman. O'shagina oila bolalar Abdullohlar. Do'stlar, mana immunitet ko'taradigan, yoshartiradigan, kuch ko'paytiradigan dori vitamin D. Do'stlar, do'stlik uchun degan. Sho'rvadan bormi?